Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli bilyard ixlosmandlari. Sizlar uchun Yakkabog' shahrida F Legenda bilyard klubi ochildi. Ortiqcha shovqin suronni yoqtirmaydigan такой akalarimiz uchun bilyard klubimizda ikkita VIP zal mavjud. Sizlarni bilyard klubimizda ko'rishdan faqat va faqat mamnun bo'lamiz. Bundan tashqari, eng zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan 4 ta doska sizlarni kutmoqda. Bilyard klubimizga tashrif buyuring va vaqtingizni mazmunli o'tkazing. O'ylaymizki, siz uchun manfaatli taklif. Manzilimizni so'raganlar uchun: Shahrisabz shahridan kelishda Farovon to'yxonasiga yetmasdan svetofor ro'parasida. Barchangizni bilyard klubimizda kutib qolamiz. Keling, bo'sh vaqtingizni mazmunli o'tkazing.